Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilarimiz, Sevimli taksini подписчик lari. Xudo xohlasa, bugun mana Sirdaryo shahridan haydovchilarimiz kelishgan. Sevimli taksi brendini yopishtirib beramiz hozir. Bugun nechta mashina bor? Xudo xohlasa, ikkita mashinamiz bor. Shu ikkita mashinaga yopishtirib uzatib yuboramiz, nasib bo'lsa. Yurakchani mana shu yerda pastdan qo'ysak bo'ladi-yu, lekin Bugun yuraklar rosa ko'p ekan. Ha, ye. Sevimli taksini yuragida bu. Juda juda. Yo'talni hisobga olmasa yaxshi. Hamma pizzaga taklif qilamiz, kelinglar, marhamat. Tomondan keldi bu pitsa, bilasizmi? Mana shu Cobalt haydovchisi hozir mana brend, o'z brendlarimizni yopishtiryapmiz. Mana shu haydovchimiz bizga haligi gref qilyaptilar. Sevimli taksini sevimli haydovchilari. Xo'p, Abror aka, bu qaysi mashinaga endi, xudo xolasa? Bu, xudo xolasa, mana shu keyingi mashinamiz Nexia 2, металлика цвет da. Hozir mana shu mashinamizga ham o'z brendlarimizni yopishtirib Abror aka, bitta savol bor. chiroyli qilib beramiz. Necha minutda bo'lasiz? Sir bo'lmasa agar. Uzog'i 20 minutga, 15 minutlarda. 20 minutlarga ham bormaydi. Qaysi tomonga? Buni birinchi chiziqni ko'ryapsiz? So'nggi jarayon. Birinchi chiziqqa sini tagini qo'yaman, siz yurak tagini qo'yasiz. Shunisi qiziq demadi. Ha, ayting. Nimaga ushatib qo'yib, nima qilyapsiz? Tushunmadim. Sevimli taksi, sevimli taksi, xizmatingizga doim tayyor. Sevimli taksi, sevimli taksi, mijozlar hammasi baxtiyor. Sevimli taksi, sevimli taksi, xizmatingizga doim tayyor. Sevimli taksi, sevimli taksi, mijozlar hammasi baxtiyor. Sevimli taksi, sevimli taksi, xizmatingizga doim tayyor. Sevimli taksi, sevimli taksi, mijozlar hammasi baxtiyor.